Jim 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 jim. Yo, salom hammaga, sizlar bilan Sardor. Va bugun ikkinchi o'yinimizni ko'rib olamiz. Final uchun ikkinchi o'yin. Oldingi o'yin durang bo'lgan edi va Navruddinaga o'tib olaman. Va yo'q, ketdi do'stlar. Oldingi o'yinimizda bittadan короче, скоротка berishgan edi. Bittasi kulak, bittasi pichoq. Va o'yinimiz yaxshi ketmoqda degan umiddaman. Va o'yinimiz boshlandi. Bu o'yinda aniqlanadi kim yutishi. Agar bundan ham necha bo'lsa, yana bilmadim. Random qo'ramizmi uysini. Davay, o'yin boshlandi. BMW brat nima qilyaptilar? Kirdilar, qani emotsiya qiladilarmi bu brat? Nima qilib turibdilar bular? Nima qilib turibdi bular emas. O, gitara, gitara bo'pti. Bu brat ko'myaptilar, yana ko'maman deyaptilar. Bu brat nima? Vo, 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 vo. Yaxshi. O'ziga ishonch bor ikkalovida ham. Qani BMW 88 o'yinini ko'rib olamiz azizlar. Bundan oldin kanalimizga obuna, videomizga like, komment yozsanglar, kim yutishi haqida komment yozib ketinglar, kim yutadi deb o'ylaysizlar. 50 ta подписчик yig'ishimiz bilan, obunachi yig'ishimiz bilan сразу stream yoqamiz azizlar va sizlarga qiziqarli lobbilar qilishga davom etamiz azizlar. Bir Instagram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar va bir haftadan keyin biz 4:16da Instagramdan odam aniqlab qo'yamiz. Degunimcha mana bu yerda odam I will return birinchi shotni olmoqdilar. Yaxshi. Va Instagramimizga obuna bo'lib qo'ysalar 4:16dan turnir bo'ladi va unga 20 ta odam olinadi, 20 ta. Va u 20 ta odam ichidan yutganga 365 UC beriladi. Va u lobbida men ham qatnashaman, ha. Men ularga non qoldirmayman-da. Davay, o'yinimiz ketmoqda hozir. Final uchun kurash va bu o'yindan keyin 3-o'rinni aniqlab olamizmi deyman-da. Bu nima qilibdi bular brata? Voy, mana hisob 2-0 hisobida ketmoqda. Brat 15 sekund bitta joyda o'tirish mumkin emas. I will return. Va BMW brat push qilmoqda yana, chunki u hisobda orqada, push qilmasa bo'lmaydi. Va pichoqni yugurib kelyaptilar brat, nimalar? Voy bratan! Pichoqni yugurib kelyaptilar. Yaxshi. Vo, yana bitta ikkita pichoq urdilar va yana tegsa kerak pichoqlar, ha. Tiyarmikan? O, yaxshi. Brat nima? Voy, nima qilyaptilar? O'yin qilib yuborishdi endi o'yinni. Va skrut kiyaptilar buni orqasidan. O'yin qilib brat. Bu brat nega AFK? Ha, o'yin boshlan, cho'tirishiga boshladilar hozir. Yo do'stlar, grafikani qaranglar do'stlar. Sizlar uchun cho'tki grafika topib qo'yganman, azizlar. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar, kommentda yozib. Va o'yin 3-0 hisobida ketmoqda va o'yinimizning 5 daqiqasi ham o'tib, 4 daqiqasi ham o'tib ketdi va hisob 4-0. Bu brat emotsiya qilishdan charchamayaptilar. U brat qisqacha AFK bo'lib qoldilar. O'yin qahramoni o'zi aniq bo'ldi ham deb o'ylashimiz mumkin. I will return yutganga o'xshamoqdalar va aniq ham ekan 5-0 hisobi. Brat shot bermayman deb o'ylayaptilar shekil, mana lekin bitta joyda turib qo'yaptilar ko'p. Faqat sentrdan push qilyaptilar. G'arb qanotdan borsalar ajoyib videolar chiqqan bo'lar edi. Va sizlarga aytib qo'yaman, edim yana bir bor takrorlayman va bu videoga like, comment, podpiska bosib qo'yishni unutmanglar. Obunachimiz 50 ta bo'lishi bilan biz sizlarga stream yoqib, streamda qiziqarli lobbilar qilishni davom etamiz azizlar. Pichoq ko'ramizmi deyman a? Pichoq ko'ramizmi deyman azizlar? Pichoq ko'ramizmi deyman? Pichoq yo'q, ko'rmas ekanmiz azizlar. Yo'q ekan. Voy, voy, pichoq ko'ramiz. Ko'rdik ya, hisob 5-1. Pichoq bilan pochin qildilar, bratan. O'yinni o'yin qilishyapti lekin. Final qiziydi azizlar. Final, finalda chunki akang qarag'ay o'ynaydi akalar. Finalni ko'rish uchun YouTube kanalimizga obuna bo'linglar. Qo'shimiz bilan sira sizlarga ko'rinadi va videomizga like bossanglar, rekomendatsiyaga ochishga hissa qo'shgan bo'lasizlar azizlar. Videomizni shunda ko'pchilik ko'radi va obunachimiz 50 ta bo'lib, biz stream yoqishni boshlaymiz azizlar. Nima qilyaptilar, bratan? Voy, bratan. Bratan! I will, I will. Skurt ko'talam. Voy, nima qilmoqdilar, bratan, ha, nima? Voy, vo, pichoqlashmoqchimi bular? Yaxshi, 7-1. Hisobimiz 7-1 ko'rinishiga kelmoqda. Hisobimiz 8-1 ko'rinishiga keldi deyman. O'ynamishmi? Va o'yin tamom bo'ldimi deb o'ylayman, brat chiqib ketdimi deyman. Azizlar, hisobimiz 8-1 hisobida tugadi. O'yinimiz tugadi. Deb o'ylayman. Bratga 10 soniya vaqt beramiz. Kirsalar kirdi, bo'lmasa o'yinimiz tamom bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 va o'yindan chiqib ketdilar, bratan. Va o'yinimiz tugadi. Finalga o'yinimiz o'yinchimiz topildi. Bu I will return. Sizlarni finalda kutib qolamiz.